kutilmaganda bo'ldi. Hayit bayrami kunlari qo'shaloq bayram bo'ldi. Endi uning ustiga hamkasblarim uchun ham juda xursandman. 200 ga yaqin odam mukofotlanibdi. Qolaversa, o'tib ketgan ustozlarimiz, marhum san'atkorlarimizni xotirlab, ularni ham taqdirlashibdi, uylariga borib mana tabriklab kelishdi. Ularni qanchalik xursand bo'lib ketganini tasavvur ham qila olmayman. Xullas, bayram bo'ldi. Biz uchun bayram bo'ldi. San'atkorlarga e'tibor qanaqa bo'lyapti prezident tomonidan? Mana ko'rib turibmiz-ku. Misol uchun o'zi teatr masalalarida ham juda ko'p ishlar qilindi. Qancha teatrlar ta'mirlandi. Kinoga juda qattiq e'tibor beryaptilar prezidentimiz. Yaqindagina ham hammamizni kinochilarni yig'ib o'sha 54 ta tarixiy filmga start berildi. Mana kuni kecha o'sha Alisher Navoiy shu birinchi filmlardan biri o'sha Alisher Navoiy va Jomiy filmini ovozlashtirdik. Ishlar ham boshlanib ketdi. Bu narsaga o'zlari shu 54 ta tarixiy filmga start beruvdilar. Xullas, juda kuchli e'tibor bo'lyapti. Bu albatta bizani bu ishga yanada mas'uliyat bilan qarashimizni o'z-o'zidan shu narsaga olib kelib qo'yilyapti.